Tandir mahsulotidan tom yopish qanchaga tushyapti? Assalomu alaykum, akalar. Mana joy 40 metr. Bu joy bo'lsa 55 metr. Va eni qancha edi bu? Endi 20 metr. 20 metrli joy. Usta aka, assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimisiz? alaykum, aka. Mana shunaqa joy yopish uylarga, ishxonalarga, bizneslarga, balki choyxona, maktab, xullas nimaki bo'lsa yopib berilaverasizlar. Nimaki bo'lsa yopib beraveramiz. Ha. Joyini ko'rsatsa, razmerini aytsa bo'ldi. Ha. Xohlagan stilida yopib beramiz. Xizmatlarning O'zbekiston bo'yicha bo'ladimi? O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz, aka. Ha, endi Qirg'iziston, Tojikistonlarchi? Kelishilgan holatda ularga Ularga xizmat ko'rsatamiz. kelishiladi. Kelishilgan holatda, aka. Xo'p, mana shu joy mana svarka bo'layotgan jarayoni ustakalar ishlayapti. Mana pastdagi ko'rayotgan bo'lsangiz, usta ishlayotgan jarayonida. Xo'p, endi qarang, mana shunaqa joyga zakaz berdi deylik. Xo'p, bundan tashqari endi odamlarda bitta narsa savol borda, tomini ham yopib ketishadimi yo faqat svarka qilishadimi desachi? Tomini ham yopib beramiz. Tunuka desa tunuka, shifer desa shifer yopib Bu beramiz. ichida bo'ladimi yo Ichida kelishiladi? bo'ladi u ham, aka. Bonus. Bonus. Bonus, xudo xohlasa. Aha. Ichida qilib beramiz uni ham. Zo'r, zo'r. Endi qaranglar, bundan tashqari mana shunaqa joylaring bor, a? Mana o'rtasi nima, mana ochiq nima qo'yib ketilyapti, aka? U ochig'i пожарный ход, aka. Пожарный ход deyiladi mana shu joy. Bularimiz пожарный ход deyiladi. Katta qilib o'rtasini ochib ketamiz, aka. Ha, mana. Пожарный ход i bilan. Ya, agar imkon bo'lsa, hali katta ishqibozlar bo'lsa, kattaroqni ham qilsa bo'laverar ekan-da. Bo'ladi, aka. Вообще zo'r-ku. Uni ham kelishsa bo'ladi, kattaroq qilib kattaroq xona ham qilsalar ham bo'laverar ekan. Xo'p, aka, endi qarang, mana shu joyga mana uyda egalari svarkani qilganlaridan keyin, xo'p, kirani mana olishi mana ikkinchi etaj turibmiz biz. Aha. Ikkinchi etaj va uchinchi etajga olishi sizlardan bo'ladimi yo uyda egasidan bo'ladimi? Kiranni olib kelish. Kiranni olib kelish kelishilgan holatda bo'ladi. Aha. Masalan, biz uzoqroqda bo'lsa, Ha. o'tli emasmiz, kranchilar tanimaymiz boshqa. Ha, ha. Kelishilgan holda uyda egasi bilan kelishilgan holda olib kelamiz buni. Xudo xohlasa, uni kelishsa Xudo xohlasa, bo'ladi. Ha. Kelishamiz uni, aka. Ha, demak, endi ko'pchilik so'raydida, buni qanday qo'yasizlar, u bu deydi. Buni qaranglar, mana shu arkasini yasab olingandan keyin bir 50 tami nechta ketsa o'sha metrni qilishadi. Undan keyin o'sha bir kunga kran chaqirlar, tas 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 qo'yib svarka qilib oladi, to'g'rimi, aka? To'ppa to'g'ri, aka. Endi qarang, undan tashqari endi o'zi eng ko'p savol nima beriladi, aka, sizga? Bizga eng ko'p savollaringiz ishlaringiz yaxshimi degan savol. Endi bu masalan, ja ko'pchilik buni bilmaydi. Ma'lumoti yo'q, telefon qiladida. Telefon qilsa biz ma'lumot beramiz. Aka, xudo xohlasa, через notarius ham ishlayveramiz, aka. Xudo xohlasa. Ishlarimizga xudo xohlasa inshaalloh javob beramiz. Eng zo'r tarafi mana bunaqa narsani hozirgi kunda oldin mana misol mana shunaqa tomni yopishdan oldin endi oldingi paytlarda o'ttaga bitta haligi devor urilishi shart bo'lgan. Hozir mana qarang, shart emas. Mana qarang, 20 metrlik ochiq joy bo'lyapti. Mana shu zo'r yutuq bo'lyapti. Bu birinchidan. Ikkinchidan, сразу tomga lom bosam bossangiz bo'laveradi. Bo'laveradi. Hali ham yo'q bo'laveradi. Mana qaranglar, mana lom bossa ham qilib ketilgan mana. Manaqa ishlar ham bor. Mana shunaqa xizmatlar sizlarda bormi yo bu Lomboz bosh xizmati ham bor. 30 mingdan 65 minggacha xizmatimiz bor. Lomboz bosh kvadrati. Mana shunaqa ishlar ham. Mana shunaqa ishlarimiz, aka. Mana u 40 metr deb videoda boshida aytdik. Buni ham mana shunaqa joy bo'lsa, mana 40 metr ishlab chiqarish biznes, kimdir oshxona qurgisi kelar, kimdir molxona qurgisi kelar. Unaqa kelishsa bo'laveradi. Kelishsa bo'ladi. Ularni qilib beramiz, aka. Lombozlarni ham ichida qilib beramiz, xudo xohlasa, kelishgan holatda. Endi konteyner mahsulot deyilyapti. Endi keling, dangalliga chapanasiga o'zimga olgandek qilib so'ray. Bu, aka, chirishchi degan savol. Buni, aka, chirish sekinroq bo'ladi. Обязательно hamma temir chiriydi. Profil ham chiriydi, угольный ham hammasi chiriydi. Buni chirish sekinroq bo'ladi, chunki nimaga? Kraskasi bor. Ichida ham kraskasi bo'ladi, tashida ham kraskasi bo'ladi. Keyin Buni qaranglar, kraska xizmatimiz ham bor, aka. Tepasiga ham kraskasi qilib beraveramiz. Unga kelishsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi uni ham. Zo'r-ku, Kraskasi yapib, zo'r-ku. chiroyli qilib qilib beramiz. Gruntовкasi o'zi bilan tayyor. Bitta чистовой sepamiz. Bo'ldi. Endi qaranglar, nimaga kraska? Qaranglar, misol tariqasida tushuntirib ketishimiz kerak. Bir xilgi joylar, misol haligi o'yinga hola qilyapti. Haligi nima deydi? Gamma o'yinlar qilyapti. Ya'ni kompyuter xonalar yo bo'lmasa PlayStationlar qilyapti. Ana shunaqa joylar tepasiga patolog matolog qilmasdan bitta qop qora tomniga sepib turyapti. O'z dizayni ham zo'r chiqyapti. Keyin ichiga manaqa tomni ustiga вытяжка larni qo'yib ketishyapti. Ya'ni konditsionerlarni qo'yib ketishyapti. Вид ham zo'r bo'lyapti. Zo'r И bo'lyapti. Patologiya pul sarflamayapti. Shuning uchun nima desa bo'ladi? U septirib olganingiz ham yaxshi. Agar yo'q, men tagiga patolog qilaman desa, septirmaganingiz ham yaxshi. Ekosi ham kelishsa bo'laveradi. Kelsa bo'laveradi, aka. Stadionlarni ham tomini olib beramiz. Stadionlarga ham kraska sepib, stadionlarni ham chiroyli qilib beraveramiz, aka. Stadiondan tashqari endi kelingki, mana парный deylik, примерно, endi tushuntirib o'tsam, yo bo'lmasam masjid deylik, yo bo'lmasa qandaydir склад deylik, yo qandaydir ishxona nimalardir qilmoqchi bo'lsa, unga ham kelishsa bo'ladimi? Kelishsa bo'ladi. Temirdan tom qanaqa tom aytsa, stilini ko'rsatsa bo'ldi. Qilib beraverasizlar. O'zi xohlagan stilini ko'rsatsa bo'ldi, qilib beraveramiz, aka. Endi qarang, mana manaqa mana joy bor deylik. Endi mana mani joyim deylik, manaqa orqada пустой joy turibdi deyin aka, usta aka. O orqada пустой. Hali devor urgani yo'q. Devorsiz ham men ko'rganman, konteyner mahsulotini, ya'ni o'sha oyoqlarini qo'yib, ya'ni ustunga o'xshagan oyoqchalarni qo'yib, nima deyiladi bilmayman, konteynerchilarda ana shunaqa qilib berasizlarmi? Ya'ni haligi devorsiz shunday ko'tarib hamma yo'g'ini qilib berasizlarmi? Qilib beraveramiz aka. Devorsiz ko'tarib, ustun saroblari bilan qilib beraveramiz aka. U nimamiz katta-katta склад lar bo'ladi u. Katta склад lar eniga 25 metrgacha без ustun qilib yopib beramiz. Uni холодильник qilaman deydigan bo'lsa, tepasiga sendvich ham yopib beraveramiz aka. Ha, olib kelsa bo'ldi. Olib kelsa bo'ldi. Sendvich ham yopib beramiz. Yonboshiga sendvich qatirib bering desa, yonboshiga ham sendvich qatirib beraveramiz. Voy, Sendvich qatirishi ozmuncha pul qo'shilib qoladi, kelishilgan holda. Ha, buni ichida emas. Ichida emas. Ozmuncha pul qo'shilib qoladi. Endi qarang, o'zi standart mana shunaqa 1 metr qo'yilyapti, qanaqa qo'yilishi kerak? 1dan 1,5gacha qo'yiladi standart aka. Kimga nimasiga qarang? Xohishiga Mana qarab. masalan 1 metr qo'ysak, расход imiz ko'proq bo'ladi, pulimiz qimmatroq chiqadi. Ha. Ha, 1,5 qo'ysak, расход imiz ozroq bo'ladi, pulimiz arzonroq chiqadi. Xo'p, endi qarang, endi uyda bitta narsani ham to'g'ri tushuninglar, faqat arzoniga tushish shart emas, faqat yana bitta narsasi bor, kelishib qo'yaylik. Shuni bu sifatli sifat bastiga. Endi u qancha o'zi hammasi ham sifatli, 1,5ga endi sal bo'lsa ham qo'polroq, mo'rtroq bo'ladi. Endi oddiy qilib tushuntirganda. 1,5 ham aka ushlaydi. 1,5 endi nimaga? Oddiy holatda tushuntiryapman-da. Ha, 1,5 nimaga? Hozir buni tepasiga lombos qilinadi. Shuning uchun 1 metrga tashlaganmiz. Ha. 1,5ga tashlaymiz, tepasiga lombos qilinmagan holatda 1,5ga tashlaymiz aka. Ha, bo'ldi, men sizni tushundim. Demak, 1,5ni qilishdan sababi lombos bosmaydiganlarga. Bosmaydi. Endi расход qilish keragi yo'q. 1,5ga cho'zib qo'yamiz, pulidan ozroq uyda kelsak ham yaxshi. Bizga Lombos ham qilmayman desa, Lombos 1,5 qilmayman qo'ysa desa, yaxshi. 1,5 Farq o'shanda deng. Farq Ha, men o'shanda. noto'g'ri tushungan ekanman. Yaxshi, tushunib olganim yaxshi bo'ldi. Ya'ni sizlar ham tushunib oldilaring. 1,5 bilan 1 dedim, sababi asli sababi 1ga qo'yadigan bo'lsangiz, lombos, loy, xullas hamma yoqda nima qilsangiz ham ko'taradigan bo'ladi, двойной bo'ladi. Nimasi bo'lsa, haligi siz aytganingizdek 1,5lik bo'lsa, unga loy omil lekin bosh mumkin bo'lmay qoladi. Bo'lmaydi aka. Zo'r. 1,5. Endi qaranglar, mana shu joy ko'rib turganlaring, hozir bityapti. Xudo xohlasa mana shu kunlarda tomini ham yopib beriladi. Uyda egasi tom bilan, ya'ni tunuka bilan shiferni olib bersa bo'ldi. Qatirib berish xizmati ham shuni ichida bonus aka. Qatirib Xudo beramiz. xohlasa. Shiferi bilan tunukasini qatirib beramiz. Qaranglar, akalarimiz O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsatishadi. Qirg'iziston, Tojikistonga kelishsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi aka. Ha, Telegram yoki WhatsAppdan chiqa olasizlar, Qirg'iziston, Tojikistondan bo'lsa, to'g'rimi? Chiqishaveradi aka, Ha, kelishaveradi. WhatsAppingiz bor. WhatsApp bor aka. Bor. Qaranglar, mana shunaqa xizmatlar, xohlasalar mana bunaqa xizmatlar va tomni lombos quyish ham xizmatlari bor. Как раз bitta usta akamiz o'zi hamma yoqda qilib ketyapti. Qoyil. Sendvich panel qilib bersangiz. Sendvich ham qilib bitta beraveramiz aka. Hazil o'z yo'liga-yu. O'sha zavod qurayotgan odam kerak bo'lsa, hamma yoqda bersa, zavodda yurgizib o'tiraverar ekansiz. Shunday biznes qilib olaverar ekansiz. Xudo xohlasa aka. Noldan hamma yoqda qilib beryaptilar. Qaranglar, ustunlarni qo'yyaptilar, tomlarni qilib beryaptilar, краска sini sepib beryaptilar, пена sini quyib beryaptilar, shiferini, tunukasini yopib beryaptilar, sendvich panel olib bersangiz, devorni ham qurib beryaptilar. Вообще. Paxtachilikda o'rganib olsa, shungan sekasi ko'p ekan. Albatta hazil. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Hazil huzur qildik, lekin mana kim mana shunaqa usta axtaryapti, universal usta ekanlar, qoyil qoldi to'g'risi. Hamma ham qilib bera olmaydi. Hamma hali o'zicha tilda vit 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 deydi, hali misol gapiradi, lekin labzga hali turadigan kam bo'ladi. Mana usta akamiz hammasini o'z bo'yniga olyapti, ichini qilib beryaptilar. Akalar, mana shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, pastdagi raqamlarda kutamiz. Hazil huzurlarimizga uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.